Assalomu alaykum, hurmatli fermerlar, dehqonlar. Mana bugun 2022 yil 28 avgust Jomboy tumanining Xashtala qishlog'idamiz. Dehqon akamizni yerda turibmiz. Assalomu alaykum. Sog' bo'ling. Xonaga. Sog'ling. Yaxshimi? Yaxshi. Dehqonchilikka baraka bersin. Rahmat. Mana bizdan Singenta fermasining Gidro navli urug'ini olgan ekaningiz. Mana natijasini ko'rishga kelgandik, video somga qilishga keldik. Makka jo'xori qanday sizga yoqyaptimi? Qanday bo'pti? Yaxshi ko'ryapsiz o'zingiz ham. Yaxshi, har yildagidan yaxshi urug'lardan. Changlanishlari ham yaxshi, juda ajoyib tuyibdi bu yil mana bo'ylari ham. Mana uju ekkaningizga necha kun bo'ldi? Aprelda 15-larda ekildi. 15-aprelda ekilgan bo'lsa, bugun 28-avgust bo'lsa, mana 120 kundan o'tibdi-ki. Mana uju don uju pishish davriga o'tgan. Lekin buni yaxshi tomoni makkajo'xorni pishish davrida ham qarang, palaklari yashil turibdi mana. Operatorim bitta ko'rsatib qo'ying mana, palaklari juda yashil turibdi mana, sarg'ayib qolmagan. Sutalari ham juda ajoyib turgan mana. Juda necha yilga bir keladigan issiq bo'lishiga qaramasdan, sutalari ham mana ajoyib, changlanishlarida ham muammo yo'q mana. Sutalari ham mana hozir ataylab biz mana poliyani boshini emas, ichkarisini olyapmiz. Chunki ko'p firmalar poliyani boshini olyapti, faqat zo'r-zo'r bo'lgan joylarini ko'rsatyapti. Bizlar lekin mana ichkarigacha kirib ko'rsatyapmiz mana. Juda ajoyib. Juda muammo yo'q. Hamma joyida mana bir xil standart tuygan. Mana hozir bir yana bir 10-15 metr ichkariga kirib ko'rsak, qo'llama kirib ko'rsak, chunki ko'p firmalarnikini ko'ryapmiz, yaxshi chaylanmagan, makkalar ham yaxshi tuymaganda. Mana bizni firmamizning ustunligi shu tomoni. Mana bitta yursangiz, operatorimiz mana shu mana kirsangiz, bitta kirib ko'rsatamiz. Hozir necha metrlar kirdik mana, dehqon aka shu yerdan. Necha metrlar ichkaridamiz hozir? 30 metrlar bor. 30 metrlar bo'ldi mana. Ko'ryapsiz mana ichkaridan. Mana standart tuyishlarni ko'ryapsiz mana. Makka jo'xorlar standart mana. Mana kiraveramiz ichkariga mana. Qani tuyishlarni ko'ramiz. Mana ochib ko'ramiz. Qani bir 30-35-40 metrgacha kirdik mana. Qani sutalar qanday tuyibdi? Mana sutalaringiz bir xil standart mana. Changlanishda muammo yo'q. Mana ko'ryapsizmi mana? Har bittasini ochib ko'ramiz mana. Mana. Ko'ryapsizmi mana makkajo'xori juda ajoyib changlangan mana. Mana har bittasini mana ochib ko'ring. Har bittasini. Standart. Mana bu men juda quvontiradigani qarang. Xudo xolasa bu 20 tonna degan gap bu. Bu mana bu standart degani mana. Aytganingiz bo'lsa, Xudo xolasa mana sizdan Jomboyda Xashtalada chempion. Xudo xolasa mana. Mana sutalar mana har bitta nechta suta ochyapsiz mana qarang. Bironta mana muammo bormi mana qarang. Har bittasi mana. Buncha zich ekilganiga qaramasdan mana qarang. Har bitta suta mana. Juda ajoyib. Uroqda ham farqi bo'l ekanda. Mana. Urug'dan rozimisiz? Urug'dan rozimiz. Mana bu yil aytganingizdek shundan o'zingiz safga qo'ydingiz. Aka. Mana aytganingizdek, xudo xolasa juda ko'zni quvontiradi. Mana bitta ko'zni quvontiradi ekan. Mana har bitta suta mana. Mana nechta suta ochyapman? 10-inchi suta mana. Bir xil sutalar mana. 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 Juda ajoyib mana. Mana operator ko'rsatib qo'yaman. Sutalarning kattaligi juda zo'r. Xo'p, sizni dehqonchiligingizga baraka tilaymiz. Rahmat. Baraka toping. Rahmat. Nasib qilsa, mana shu yerdan yana bir biron hafta qop tegishtirishga bu yerga tonna nechta tonna olasiz? Shu fermerlar dehqonlarimizga aytsangiz ma'lumot berib qo'yamiz. Aytamiz. Dehqonchiligingizga baraka bersin. Rahmat. Siz nima deysiz dehqonlarimizga? Bu ruhni tavsiya qilasizmi, nima deysiz? Ha, bu yil 3-chi yil, 4-chi yil ekishim. Mana bu yil gidro urug'ini tavsiya qildingiz. Yaxshi ne deb shu sizni iz bilan aytganingiz bilan oldik mana ekdik yomon bo'lmadi xudo xolasa har yildagidan ham yaxshi mana solishlar rozimiz xursandsiz xudo xolasa xudo xolasa mana 20 tonna olsangiz nasib qilsa balki shu tergan paytingizga bir syomka qilib beramiz dehqonchingizga baraka bersin hammaga xayr salomat bo'ling rahmat kelganingiz uchun rahmat.